Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu video lavhamiz orqali Tog' rayhonning saratonga qarshi foydasi haqida aytib o'tamiz. Tog' rayhonning shifobaxshlik xususiyati tarkibidagi selen moddasi bilan bog'liq. Tog' rayhon tarkibidagi selen E vitamini bilan birgalikda yurakni sog'lom va baquvvat qiladi. Germaniya, Daniya va AQSh olimlari aniqlashicha, odam organizmida selen miqdorining kamayib ketishi natijasida turli xil shishlar, saratonning metastazmalari paydo bo'lar ekan. Tajribalari shuni ko'rsatyaptiki, organizmda selen miqdorini oshirilsa, bunday shishlar bo'lmaydi. Bo'lganda ham kimyoviy terapiyani yengil qabul qiladi. Operatsiya bo'lgan chog'da organizm tez tiklanadi, qon ko'rsatkichlari yaxshilanadi, qabul qilinayotgan dorilarning foydasini oshiradi. Kanalimizni kuzating va doimo sog'-salomat bo'ling. Dasturlarimiz ma'qul kelsa, like bosing. E'tiboringiz uchun rahmat.